muhtaram ustozlar endi tabrik uchun bugungi anjumanimizning aziz mehmoni o'zbekiston musulmonlari diniy idorasining masjidlar bo'limi boshlig'ining muomini isohjon nomla begmatovni taklif qilamiz marhamat bismillahir rohmanir rohim alhamdulillahd Elhamdülillah. o'zining kitobida siz buyuk xulq uzradirsiz degan alloh taologa beadad hamdu sanolarimiz bo'lsin o'zlarining hadisi shariflarida men makorimil axloqlarni batamom qilmoqlik uchun yuborildim degan payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamga esa behisob salovotiu durudlarimiz bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu azizlar so'zimni boshida barchalaringni muborak ayyom boshimizda sayabon bo'lib turgan mavrudi sharif oylari bilan tabriklayman alloh taolo ushbu oyda qilayotgan barchalarimizni dini diyonatimiz shariatimizni rivoji taraqqiyoti va yoshlarimizni tarbiyasi xalqimizni hayotini farovonchiligi yo'lida yurt vatan uchun qilayotgan barcha ishlarimizni dargohida hustimohbul aylagan bo'lsin va bundan ko'zlangan maqsadlarni ko'zlaganlarimizdan da afzalroq holatda ro'yobga chiqmoqligini muvaffaq qilsin. va albatta hozirda bu yerda aytib o'tilganidek sizlarni barchalaringni diniy idoramiz tomonidan musulmonlar idorasining rahbariyati u joydagi barcha xodimlar nomidan muborakbod etaman chunki bu yerdan taklifnoma borilgan edi albatta o'zlarini ba'zi bir hojatlari zaruriyatlari tufayli muftiy hazratlari boshchiligidagi masjidlar bo'limlarini boshlig'i rahimberdi domlamiz ham boshqalar ham kelisha olmadi va uzrlarini aytishdi va salomlarini men orqali yuborishdi azizlar Haqiqatan ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni buyuk murabbiy ekanliklarini qancha gapirsak ham tugamaydi chunki u zot olib kelgan din kelganidan to qiyomat kunigacha barcha mo'min musulmonlar uchun ikki dunyo baxti saodatini ta'minlab beruvchi dindir shundoq ekan u zot mana shu dinni olib kelish bilan birgalikda hammamizga tirik murabbiy bo'lganlar amaliy nazariy har taraflama ruhiy haqiqiy muallim ustoz bo'lganlar va u zotni mana shu xususiyatlarini fazilatlarini qancha gapirsak shuncha yanada yangiliklar sir va asrorlar kashf etib borilaveradi yanada muhabbatimiz oshib boraveradi men bugun e'tiborlaringni bir narsaga jalb qilmoqchi edim u ham bo'lsa ustozimiz marhum shayx hazratlari ko'p takrorlar edilar ayniqsa umrlarini oxirgi sanalarida ko'p takrorladilarki xalqimizga boshida qur'oni karimning tafsirini taqdim etdik ular tafsir bilan tanishib chiqdilar undan keyin alloh nasib qilib hadisi sharif to'g'risidagi ma'lumotlarni taqdim etdik hadis va hayot degan kitob orqali undan ham xalqimiz bahramand bo'ldilar undan keyin esa xalqimizni shariatning amaliy tarafi bilan jihati bilan tanishsin degan ma'noda fiqhga tegishli bo'lgan asarni ya'ni kifoyani taqdim etdik uni ham o'qib o'rgandilar va albatta shularga tegishli bo'lgan qancha qancha ma'lumotlar usulul fimidi ulumul qur'onmidi yoki eh, hadis sharfni o'rgatadigan ilmlarmidi yoki undan tashqari ijtimoiy odoblarga tegishli bo'lgan kitoblarimidi hammasini taqdim etganlaridan keyin o'zlari aytdilar endi xalqimizni ruhiy tarbiya topadigan davri keldi chunki ular qur'on bilan tanishdilar hadis shariflar bilan tanishdilar fih bilan tanishdilar endi ruhini tarbiyalash kerak endi botinini zohira tarbiya topdi inshaalloh endi ularni botinini ichki dunyosini tarbiyalash kerak degan ma'noda ruhiy tarbiya degan kitobini taqdim etdilar va ruhiy tarbiyani yanada mukammalroq bir holat yuqori cho'qqisini ifoda etadigan kitob hislatli hikmatlar sharhini besh juzdan iborat bo'lgan kitobni taqdim etdilar va mana shu sohani davom ettirib turganlarida ming afsuski umrlari poyoniga yetib qoldi alloh taoloning huzuriga rixlat qildilar albatta qilgan barcha xayrli amallari o'zlariga hamroh bo'lgan bo'lsin haqiqatdan ham ustozimiz bizni holatimizni o'ta to'g'ri va aniq baholagan ekanlar hozirda ham mundoq jamiyatni ko'radigan bo'lsak ruhiy tarbiyaga o'ta muhtoj ekanligimizni har bir qadamimizni his qilamiz amaliyotda alhamdulillah bormiz ruhiy tarbiyada ham bizni yurtimiz mo'min musulmonlari boshqa yurtlardagiga nisbatan yaxshi ancha nisbatan olganimizda lekin umumiy shariy mezonga olib qaraganimizda hali juda ham ko'p yillar davomida tarbiyalanishimizga to'g'ri keladi birgina misol ibodatlilarimiz alhamdulillah siz bilan bizlarni allohga shukur xalqni o'zi olloh ularni qalbiga solib dindor deb atab qo'ygan bizlarni dindorlar deyishadi ana shu dindorlar degan buyuk nomga munosib hayot kechira olishimiz kerak dindorlar degani faqatgina namozxonlar degani emas dindorlar degani faqatgina ro'za tutuvchilar emas yoki faqatgina hajga borib kelganlar emas yoki qurbonliqni so'yib zakotini berganlar emas balki dindorlar deganda o'sha şey dinning qamrab olgan barcha ma'lumotlarini imkoniyat darajasida de, ilojini boricha amalga oshiradigan inson bo'lish kerak siz bilan biz oddiy bir shaxs sifatida emas balki dindorlar sifatida xalqimizni oldida gavdalanar ekanmiz har bir harakatimiz har bir so'zimiz qadam tashlashimiz hattoki yotishimiz turishimiz sayohatga chiqqandagi holatimiz har bir holatimiz dindan albatta dalolat berish kerak aks holda ollohni o'zi asrasinu o'sha dindorlar degan nomga dog' tushirib qo'yadigan bo'lsak o'zimizning sha'nimizga emas shaxsiy obro' e'tiborimizga emas balki dinga shariatga islomga dog' tushirib qo'ygan bo'lamiz shuni his qilib yashashimiz kerak ming afsuslar bo'lsinki mana shu borada ozmi ko'pmi noqisligimiz bor oqsoqligimiz bor go'yoki ko'pchiligimizni tushunchamiz bo'yicha din deganda faqatgina islomning asli bo'lgan o'zagi bo'lgan har bir shaxsga tegishli bo'lgan ibodatlarni ado etishlikni tushunamizu lekin jamiyatga ijtimoiy hayotda kerak bo'ladigan aynan ruhiy tarbiyaning talablari bo'lgan insonning ayni ko'zgusi fazilati yutug'i xususiyatlari to'g'risida ko'pincha unutib qo'yamiz alloh subhana taolo nima uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamni v ala deb maqtadi ulamolarimiz aytadilarki shu oyati karimaning tafsirida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam rasullarning sayidi edilar nabiylarning afzali edilar butun xalqning butun insoniyatning eng yaxshisi edilar muallimlarning muallimi murabbiylarning murabbiysi faqihlarning ustozi hakimlarning ustozi mufassirlarning ustozi qisqasi nimeiki yaxshi sifat bo'lsa mana shu sifatda payg'ambarimiz alayhialotu vassalam eng afzal inson edilar eng yuqori cho'qqini egallagan edilar nimagadir olloh subhanava taolo oyat karimada siz rasullarning sayidi sizni maqtamadi siz oyati karimada ta alloh taolo barcha muallimlarning muallimi siz demadi faqihlarning faqiqiysiz demadi ulamolarning siz demadi balki va innaka laala xuluqin azim dedi albatta siz buyuk xulq uzradirsiz dedi nimaga chunki o'sha mufassir ulamolarimizni o'zlari aytadilarki yuqorida sanab o'tilgan barcha xususiyatlar ayni husni xulq bilangina mukammal bo'lar ekan agar husn xulq bo'lmasa ustozning ustozligi qolmaydi agar husn xulq bo'lmasa faqihning faqihligi qolmaydi agar husn xulqni bo'lmasa badxulq bo'lsa Alloh olloh asrasinku mufassirning oyatni har qancha tafsir qilganligi hech narsaga arzimaydi go'yoki ularning hammasi bir masalliqdan to'plangan jamlangan go'zal tayyorlangan bir taom bo'lsa shu taomning tuzi husni xulq bo'ladi har qancha masallig'i yaxshi bo'lsin sifatli bo'lsin tuz bo'lmasa taom taom bo'lmaydi ana shu tuzni sepish kerak tuzni mo'tadil holatda taomga qo'sha bilish kerak va bu bizni aynan husn xulqimizdir husn xulq o'zi nima husn xulqni yana ba'zilar borki o'zini qarichi bilan o'lchaydi mana shu o'rinda yana bir narsani aytib o'tib o'to'tishimiz kerak bizlar ibodatli insonlar ya'ni dindorlar degan nomni olganlar katta katta ibodatlarni olib ruhiy tarbiyani biroz chetda qoldirayotgan bo'lsak endi yani uni aksi bo'lgan insonlar borki go'yoki din deganda o'zlariga ma'qul keladigan uchta to'rtta xususiyatni oladi xolos asl katta katta ibodatlarga esa bee'tibor bo'lishadi bu ham noqislik din ajramaydi bir biridan shariatimizning ahkomlari birini qilib ikkinchisi tark etilmaydi hammasi qo'shilganda bitta din bo'ladi agar qo'shilmasa har kim o'zining hayotiga sharoitiga muhitiga kelib chiqishiga fe'l atvoriga o'zini yurish turishiga mos tarafinigina olib olib o'zini dindor aytadigan bo'lsa musulmon deb ataydigan bo'lsa bu noqis noqisbu hech qachon mukammal bo'lolmaydi agar shu to'g'ri tu yo'l bo'lganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dinning barcha ahkomlarini ushlashlikni buyurmagan bo'lar edilar ha, azizlar haqiqatdan ham shundoq bo'ldi Payg'ambarimiz pay'ambarimiz va sallam shuning uchun li uchundedilar makorimin axloq dedilar. al-axloq islom dini kelishidan avval ham bo'lgan boshqa payg'ambarlar ham olib kelganlar shuning uchun li utammima dedilar mukammallashtirish uchun keldim dedilar bo'lgan lekin oz bo'lgan buzilgan noqislikka uchragan va hokazo va hokazo edi payg'ambarimiz va sallam qolgan joylarni to'ldirdilar buzilgan joylarni isloq qildilar va mukammal holda o'sha şey makorimin axloqni bizlarga taqdim qilib qo'ydilar payg'ambarimiz alayhisalotu vasallamni ham alloh subhanahu va taolo aynan shu husn-i husnhur bilan maqtadi u zotni o'zlari aytadiki aytadilarki alloh taolo menga buyurdi "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. bil urfi va jahilin." auavfni ya'ni bag'ri kenglikni olgin ma'ruf ishlarga buyurgin ya'ni xayrli yaxshi ishlarga buyurgin va albatta shu buyurish da'vat qilish asnosida qanchadan qancha johillar ham bo'ladi so'zni olmaydi e'tiroz bildiradi qarshilik bildiradi balki dushmanlik bo'ladi balki sizga aziyat yetadi zulm qilinadi shundoq bo'lganda ajohillardan yuzingni o'girib ketaver ular bilan tortishib o'tirma munozara qilma kayfiyatingni buzma shundoq yuz o'girgin ketavergin men mana shu oyatga amal qilganimdan so'ngra alloh taolo meni va innaka ala azim vakaudeb maqtadi deydilar mana payg'ambarimiz alayhi vasallam nima uchun buyuk xulq uzradir siz deb maqtalganliklarini sababini Bag'ri kenglik, kechirimlilik avf eta bilishlik yaxshilikka chaqirish yomonlikdan qaytarish va johillar bilan tortishib vaqtni bekorga isrof qilmaslik. alloh subhanahu va taolo yana payg'ambarimiz alayhi vasallamga goho minnat qilgan oyat karimalar ham borki

rasul nabiy barcha mahluqoti mavjudotlarning eng afzali eng mukammali allohning sevikli habibi payg'ambar alayhissalotu vassalom bo'lishlariga qaramasdan agar qo'pol bo'lsalar dag'al bo'lsalar atroflarida odam qolmas ekan demak o'sha nabiylikni ham aynan eng go'zal nuqtasi husn xulq ekan agar husn xulq bo'lmasa nabiyni ham atrofidan boshqalar qochib ketib qolar ekan hattoki tilovat qilib turgan oyat kalimasiga ke ham quloq solmaydigan bo'lib qolar ekan shuning uchun payg'ambarimiz alayhissalotu vassallam o'ta husn xulq bo'ldilarki ularning husn xulq ekanliklarini go'zal fazilatlar bilan ziynatlangan bezangan ekanliklarini ko'rganlar atroflaridan og'ib kela boshladiinsonlarni ko'rasiz deydilar guruh guruh bo'lib jamoa jamoa bo'lib to'da to'da bo'lib islom diniga kiradi ana shunda nima bilan kiradi desalar husn xulq tufayli kiradi dedilar demak azizlar hozirgi kunda ham islom diniga xalqni muhabbati oshishi uchun islom diniga nisbatan ularni moyilligi rag'bati oshishi uchun siz bilan biz payg'ambarimiz alayhialotu vassalomnig aynan husn xulqlik taraflarini ko'proq o'zlashtirishimiz va ana shu bilan o'zimizni ziynatlashimiz kerak ekan ulamolarimiz aytadilarki shu eng og'riq nuqtamiz shu husn xulqni tark etishimizda chunki namozni o'qiydi mashiddan chiqadida bir birini g'iybat qiladi ro'za bo'lgan og'iz bilan ro'za tutib turibdi ibodatda turibdi lekin bozorda birovni haqqini uradi tarozidan birovni haqqini urib qoladi hajda yuribdi ehrom kiygan holatda kim bilandir qo'pollik qilib joy talashib navbat talashib janjallashadi aynan mana shu tufayli insonlar dindan yuz o'girib qolar ekan hajga borib kelganing falonchi bo'ladigan bo'lsa qo'yib bormaganim bo'lsin deydi namozxoning falonchimi to'rtta bolasi bilan xotinni taloq qo'yib yubordiku deydi boshqalar o'nta bolasi bilan taloq qo'yib yuborsa ham ko'rinmaydi yuzlab oila ajrashib ketsa ham hech kim gapirmaydi lekin bitta ibodatli odam bitta musulmon bitta dindor odam yoki bir ahli ilm olloh asrasinku mabodo qandaydir sabablar tufayli oilasida kelishmovchilik bo'lsa falonchimi Bi yorsak, o o. O ki, bir yaxshi ahli ilim deb yursak mana bunaqa ishni qilib turibdi ku deydi hamma gapiradi chunki u dindor u chunki u ahli ilim u ana shu husn xulqli bo'lmaganligi unga shunday dog'ni tushirib qo'yadi alloh subhanava taolo payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni aksar oyati karimalarida aynan shu xulqlar husnxulqliklari tufayli maqtagan va bir oyat karimasida adu billahi shaytonir rojim mins فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم يحصلك بلن دفقل وبعض كم در قبار لقل سهم سنة دغار سوزارن سوكب حقارات قل سهم مبادا يحصلك بلن دفقل. أنا شون در سين بلن انين ارتاس عداوات بولسا دشمان چلك بولسا هم سنة اقلق بردوسك ايلان قرادا يحشكور بقلادا وبو آيات كريمانين تستيغي islom tarixida minglab millionlab topiladi barcha ulamolarning hayotida aynan shu tufayli eng yani yomon insonlar islom dinini qabul qilgan islomga tish tirnog'i bilan qarshi bo'lgan dushmanlar qaynoq do'stga aylanib islom dinini qabul qilishgan va kelajakda buyuk allomo bo'lganlari ham bor tarixda o'zlarini buyuk asarlari bilan tanilgan katta katta ulamolar ham borki valulloh degan zotlar ham borki ular ham avvallari o'ta islomga qarshi bo'lishgan keyinchalik bir valiy zotlarning husn xulqliklarini ko'rib makorim axloqni o'zlarida o'zlashtirganliklarini ko'rib islom dinini qabul qilgan biz ham hozirgi kunimizda aynan shunga muhtojmiz ustozimiz shayx hazratlari ko'p takrorlar edilar hozir shunday bir davr hech qachon urush bilan janjal bilan zo'ravonlik bilan qurol yaroq bilan islom dinini da'vat qilib bo'lmaydi balki husn xulq bilan yaxshilik bilan go'zallik bilan dinni barcha yaxshiliklarini amalda tadbiq etish bilangina ularni da'vat qilish mumkin deb aytadilar yana misol keltiradilar mana ko'ringlar deb aytardilarki ko'p qani qaysi bir mamlakat urush qilish bilan musulmonlarni son sanog'ini ko'paytirishga erishdi suriyami iroqmi yamanmi misrmi afg'onistonmi yoki boshqasimi hech qaysi biri urush qilib birorta muvaffaqiyatga erish olganga yo'q balki tinchlik bilan xotirjamlik bilan husn xulq bilan iymon e'tiqod bilan toat ibodat bilan duo bilan yaxshilikka erishyapti alhamdulillah mana hozir bizni yurtimizda bo'layotgan ishlarni qarang kechagina men surxondaryodan safardan keldim judayam katta bir xursandchilik bo'ldiki yurtimizda ikki ming qirq uchinchi masjid ochildi o'z faoliyatini boshladi masjidni ochilish marosimida machidning hovlisi atroflar to'lib ketgan ishtirokchilar bilan hattoki o'sha qishloqni onaxonlarigacha chiqib ho, uzoqdan turib tomosha qilib turibdi tü. katta bir sayl bo'lib ketdi hammalarini tabrikladik hokimlar kelgan ichki ishlar rahbarlari kelgan prokuratura xodimlari kelgan hammasi ishtirok etyapti hammalari bir birini tabriklashyapti bir birlariga chaponlar kiydirib yelkasiga to'nlar tashab boshiga do'ppilar kiydirib tabriklashyapti mana buni hammasi tinchligimizni samarasi emasmi qani urush bo'layotgan joyda bitta masjid ochilayotgan yo'q balki bitta masjidda portlab ikki yuzta odam o'lyapti sahobi ikromlarning qabrlari vayron bo'lib ketdi bizning yurtimizda bittagina qusan ibn abbos roziyallohu anhuning qabrlari bor deb shu zotni doim ziyorat qilamiz yuzlab minglab sahobi ikromlarning qabrlari bor bo'lgan yurtlar hozir qabristonga aylanib ketdi vayrona bo'lib ketdi urus janjal tufayli nimaga erishdi erishganlari shu boolixonaga ge aylanib ketdi xolos boshqa narsa emas alhamdulillah hozir qadriga yetishimiz kerak ekanki mana shunday davrda biz o'zimizni xulq odobimiz bilan o'zimizni dinga bo'lgan muhabbatimiz bilan yoshlarimizni tarbiyasiga bo'lgan e'tiborimiz bilan o'rnak bo'la olsak namuna bo'la olsak bundanda alhamdulillah dinimizga yana erkinlik beriladi yanada xayrixohlik ko'rsatiladi hokimlarning o'zlari yer ajratib berib masjid quringlar deb o'tiribdi mana hozir jizzax shahrida juda ham katta bir yer ajratib berildi ikki ming odam ketadigan masjidni loyihasi chizilyapti bir haftani ichida tayyor bo'ladi u masjid ham inshaalloh barpo qilinishi boshlanadi surxondaryoni o'zida bir necha masjid qurilyapti imom termiziy bobomizga artnab yana yangi bir masjid qurilyapti denovda yana katta bir masjhid qurilyapti va hokazo va hokazo bularni hammasi alhamdulillah tinchligimizni samarasi mana shunday ustozimiz shayx hazratlarini va buyuk allomalarimizni qilgan xizmatlari duolarining mevasi emasmi umid qilamizki albatta bu yerda dindorlar o'tiribmiz alhamdulillah dinni nomidan gapiradigan o'tiribmiz hammamiz ham bu borada namuna bo'lamiz va xosatan albatta mana bu yerda buyuk ustozlarimiz allomalarimiz o'tiribdilar ulardan e, doimo haqlarimizga duo qilishlarini so'raymiz assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh